Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Barchaga xayrli kech. Hozir mana shu prema efirni qo'yishga majbur bo'ldim. Bugun kun bo'yi harakat qilib, Mintransni o'sha dazvol bo'limi deydi. Shunga chiqa olmadim. Bir xodimga chiqqan edim. Xodim ham nima qildi? Aka hozir dedi, atchotda aytaman, qancha dazvol olgansizlar, qancha nima bo'lgan. Bu tomondan aka ozroq kutib turing dedi. Aytdi, xarosho, kutaman, shu bilan bo'ldi. Bu ham kirdi, tamom va salom. Yo'q. Mana endi qaydandir bir nima qilib, amal taqal qilib shu nima qilishim kerak? Qo'shni Tojikiston davlatini Mintransga chiqishim kerakmi? Yo'q, qo'shni Qozog'istonga ham, Tojikistonga ham qayerdir chiqib joyim bo'lsa kerak-da javob berishga qochayapti. Karimjon degan bir mana shu Mintransda o'sha Uzavtotransport boshqarmasini menejerlardan biri. Dazvol bormi dedim, berasizlarmi dedim. Gruziya dazvoli. Endi hozir dazvol bo'yicha tushuncha beraman. Bu dazvol degani mana bizni o'zbek mashinalari Gruziya hududidan o'tsa, u yerdan o'tishga dazvol kerak bo'ladi. Ya'ni odnorazovый razrishchenie. Hozir mana eksport salohiyati faqat Turkiyaga orqali toshlayapti barcha o'zimiz yetishtirayotgan mahsulotlar Turkiyaga boriladi. Turkiyadan endi Turkiyaga borish uchun albatta Gruziya orqali o'tiladi. Mana shu Gruziyada nima qiladigan o'tish uchun bizga odnorazovый razrishcheniesi kerak bo'ladi. Mana hozir ko'rsatib beraman, u maxsus ruxsatnoma. O'sha bo'lmasa o'tishga haqqimiz yo'q. Lubov qaytarib oladi ustaki 20 tonna yuk bilan. Ana shuning uchun hozir mana o'zimni video kanalimda ham qo'ydim, prema efir. Endi mana hozir Facebookda ham qo'yaman, sababi blogerlar o'zlari video kanal blogerlar ildirib ketishadi menga yordam tariqasida. Mana hozir dazvolni rasmini ham ko'rsataman. Qanaqa bo'ladi? Odnorazovый. Грузинский дозвол. Адр, он язмаса бумейкан. Тор пронесу ткылал мадам. Валайкум ассалам, Достон Исраилев. Калай укам, зор ме? Достон джан, ишларин яхши ме? Энде мана оз дозвол бойча, джанжалды бошларым, дозвол йог. Майли, дозвол йог, деп, анық бір информация йогу. Menga asosiysi o'sha dazvol boshqarmasidagilar ответini nima qilmayapti-da. O'sha bo'yicha hozir video kanalda ham prema efir berdim. Endi shopirlar tushunadi, buni hozir grajdanskilar tushunmaydi-da. Ha, mana. Mana shu Gruziya dazvoli bo'ladi. Mana ana shu qog'oz yo'q. Bu qog'ozni bor yo'qligini aniqlayman deb men Mintransga chiqyapman. Mana hozir yana chiqaman, ko'zlaring oldilarida prema efir uzilib qolsa ham mana Karimjonga chiqyapmiz mana. Ha, Karimjon, nima bo'ldi? Aha. Yo, ha, shuni mana shuncha vaqtgacha bir aytsangiz bo'lardi-ku, aka.
Raz toşke, su tüşke, tüşke toşte raz atvet vermeye gidelim. Telefon kayta kayta kılıyapmaz sizge. Hazır yine olalmayız mı demek? Alo. Karay bana uzup koyu yaptı da. Karaşo manyana kayta kılama. 55 mata tiraman kereye bu saat. Ana gördün kimdir başkası bilen göbleşiyor? Hatta bir adekvat bir savol cevap kılışmaydı da bana macbur kılışadı bana bu prema efirden ki uzlarını yaplarını koy versin ya. Ne değiş geri ağzı bula ya? Alo. Kerimcan, assalamu aleyküm. Rahmat. Ukam, mana şu 125'te ogan demokçi bo'lyapsiz mi? O'zi Gruzin dazvoldi tagi bormi yo'qmi? Dazvoldi o'zi bormi yo'qmi? Yo, hozir nimaga endi masalan, shuni mana 125'te ogan ortiqchasi bilan ogan deyapti. O'sha dazvoldi hozir mana bir solishtirib ko'rsak, nima ortiqcha berish haqlaring yo'qmi? Alo. Ayo, mana bu ko'chada man da. Qarang, dazvol ola olamizmi yo'qmi? Ha? Ya u nima bo'ladi? Men hozir o'zim mana bir 10 ta mashinalik mana shu o'sha oldingi ketgan mashinalar qaytib keldi. Endi ularga hozir ha? Ya şunu bir amalla hazır mı aytaman zayıfkanı berad hazır. Man prosto yonu yattı da işim bilas mı? Hatta bir verin o şu dazvallarını yitkastır bir amız. Ya ertalab zayıfke beradı. Hazır tamam zayıfke bu içi tedirak verin. Hazır mı lanı yatken bu uykustan amdur bu zaman hazır. Firmanı. Hozir bo'lmasa men aytaman sizga chiqishadi. Bir nima qiling? Ha. Hurmatli do'stlar, mana prema efirda sizlarga aloqa bog'landi. Endi ko'ryapsizlarmi qancha qiyinchilik bilan men bitta aloqaga chiqib mana shu bitta video kanalim bor, bitta video kanalimiz bor. Men o'zimniki emas. O'sha dalnoboychiklarni yig'ib bergan puliga o'sha ochilgan video kanalimizdan bitta efir qildim. Mana bu o'zimning shaxsiy akkauntimdan qildim. Endi hozir mana hozir nimaga chiqaman? Yana to'g'ridan-to'g'ri bu yog'ini endi javobni ko'ramiz. Hozircha yigitlar xayr. Men telefon qilib olay.